Assalomu alaykum hurmatli ko'ruvchilar. Sharq Turkiston ovozining kundalik xabarlar programmasini ko'rishingizni qarshi olamiz. Xabarlarimizni yoqtirib ko'rishingizni umid qilamiz. Tövəndəki ixtanlar xabarlarimizin təfsili məzmunlarında bolsun. Növbətdə Uyğur milleti öz vətən tupraqı bolğan Sharq Turkistonda Xitoy mustamlikçiler tərəfindən milli qırğınçılıq uçrayotgan. Uyğur ana til ma'rifi və mədəniyyəti qattiq cheklanib, milliy mavjudligimiz tarixiy xirislarga duch kelayotgan mushundaq ig'ir kunlarda muhojiratlik Uyg'urlar xalqaro ana til kuni munosabati bilan ana til kuni faoliyati o'tkazdi. Shvetsiyadagi bir qism tadqiqotchi va yozuvchilar xalqaro ana til kuni munosabati bilan Uyg'ur tilining navbatdagi vaziyati haqida maqola e'lon qildi. 20 fevral Istanbulda O'quv Uyg'ur bilik yurti, Qaysari Uyg'ur maktabi, Hira Uyg'ur boshlang'ich maktabi, Tağnur maktabi, Qozog'iston va boshqa joydagi Uyg'ur maktablari ana til ma'rifi milliy mavjudligimizning asosiy temasida leksiya so'zlash, ana tilda so'zlash va o'rganishni asosiy mazmun qilgan ana tilda nasr va she'r o'qish, kuldirga, tarbiyaviy ahamiyatga ega etot va nomer orliqlarda ana tilga aloqador zehn sinash savollarini so'rash qatorliq bir qator mo'l mazmunliq va rangdor nomerlar bilan ana til kunini xotirlash faoliyati o'tkazildi. Uyg'ur akademiyasining har yili Uyg'ur ana til xotirlash faoliyati, Uyg'ur magistr doktor o'quvchilar ilmiy muhokama yig'ini, Uyg'ur mutafakkurlarni xotirlash muhokama yig'ini va Uyg'ur adib, fan tadqiqotchi va mutaxassislar uchrashish qatorliq muhokama yig'inlarini o'rlashtirish orqali ana tilni qo'g'dash va Uyg'ur tilining qaytadan fan ma'rif tili bo'la olishi uchun nurg'un xizmatlar qilinmoqda. Ana tili g'urur, muhabbat, vijdon, aqidaning tili. Yilik, ma'rifat, haqiqat, qudrat uningdan boshlandi. Boshqa tillar guvohnoma, shahodatnoma, kapolatnoma, huquqnoma tillardir. Tildagi bulg'anish milliy iymondagi bulg'anishdan derak beradi. 1999 yılı noyabr ayida Birleşken Devletler Teşkilatı Ma'rif Ministerligi asosiy yig'ini rasmiy holda 2000 yildan boshlab har yili 20 fevral kunini Dünya Ana Til kuni qilib bekitgan. Navbatda butun dunyoda insonlar qo'llanayotgan tillarning soni 7000 dan ko'p bo'lib, kishini afsuslantirdigani bu tillarning 96%ni ishlatadiganlarning soni dunyo aholisining 4%ga yetmaydi. Birleşken Devletler Teşkilatı Ma'rif Madaniyat Ministerligi 1999 yılı qarornoma ma'qullab, rasmiy holda 20 fevral kunini Dünya Ana Til kuni qilib bekitgan. Bu ham shu yilgi Bengal davlatining mustaqilligini qo'lga keltirishi bilan zich munosabatlik. 1952 yili Bengal davlati Pokistonga tava bo'lib, xalq Bengal tilini mazkur davlatning hukumat tili qatoriga kirgizishni talab qilib namoyish qilgan. Shu yili 20 fevral kuni soqchilar bir to'p namoyish qatnashuvchilarga qaratib o'q chiqargan ham naq maydonda 5 odam hayotidan ayrilgan. Bengal davlati mustaqil bo'lgandan keyin bu 5 nafar til qahramoni uchun obida tiklagan. Birleşken Devletler Teşkilatı ma'qullagan mazkur qarornomada har yili 20 fevral kunini Dünya Ana Til kuni qilib bekitish, ana til ishlatishni tashabbus qilish, tillarning mukammalligi va sarxilligini saqlab qolish asosiy mazmun qilingan. Kanada parlamentining Avam palatasi Xitoyning Uyg'urlarga qaratgan zulmlarini irqiy qirg'inchilik deb e'tirof qilish to'g'risidagi taklif loyihasini ovoz qo'yib, 0 ga qarshi 266 ovozning qo'llashi bilan ma'qullandi. Bunun bilan Kanada parlamenti dunyoda Xitoyning Uyg'urlarga qaratgan zulmlarini irqiy qirg'inchilik deb e'lon qilgan tunji parlament. Shuningdek, Xitoyning bu harakatini Amerikadan keyin rasmiy irqiy qirg'inchilik deb to'nigan ikkinchi bir g'arb davlat apparati bo'ldi. Ma'lum bo'lishicha, taklif loyihasi Avam palatasidagi ko'pchilik o'ktish parlament a'zolarining qo'llashi, shuningdek hokimiyat beshidagi Liberallar partiyasidan bo'lgan bir qism parlament a'zolarining qo'llashiga erishgan. Kanada parlamenti Avam palatasining raisi Antoni Rota yig'inda ovoz berish natijasini xulosalab, Kanada parlamenti Avam palatasining Xitoyda Uyg'ur va boshqa turkiy xalqlarga irqiy qirg'inchilik ilib berilayotganligini e'tirof qilganligini, Kanada hukumatining buni e'tirof qilishini talab qiladiganligini bildirdi. Mazkur taklif loyihasini sungan konservativ Avam palata a'zosi Michael dushanba kuni taklif loyihasini ovoz qo'yishdan 1 soat oldida muxbirning maxsus ziyoratini qabul qilib, hukumatning taklif loyihasini qo'llashini umid qilgan edi. Michael mundaq degan: "Hukumat hozir qadar o'zining bu masaladagi pozitsiyasini ifodalamadi. Biz ularning bu taklif loyihasini qo'llashiga va taklif loyihasining ma'qullanishiga umidvor qaraymiz. Avam palatasida bo'lgan o'tgan haftadagi munozara nihoyat keskin bo'ldi. Biz bu taklif loyihasini Kanada hukumatining nima uchun qo'llash kerakligini intayin aniq sharhlab o'tdik. Kanada barliq xalqlarning kishilik huquqi va izzat hurmati uchun ovoz chiqarish jihatda uzun yillik va kuchli bir an'anaga ega. Shunga biz Kanada hukumatini bu an'anaga varislik qilib, bu loyihani qo'llashini chaqiramiz." Kanada parlamenti taklif loyihasini ovoz qo'ygan mezgilda Kanadaning Toronto qatorliq shaharlardan kelgan yuzdak Uyg'ur parlament oldida yig'ilish o'tkazib, Avam palata bilan Toronto hukumatini irqiy qirg'inchilik taklif loyihasini qabul qilishga chaqirgan.
Amerika ovozining 20 fevral xabarida hozir hammali joyda degidek raqamlik pul bo'lgan bit tangisiga bo'lgan tanqid qilish asosligi uning muhitga bo'lgan ta'siriga markazlashgan bo'lib, Barron haftalik jurnalidagi obzorda mablag' sog'uvchilarning bit tangisining mablag' selishdagi axloq omiliga diqqat qilishini, bit tangisiga munosabatli masalalarning bo'lsa, Xitoy Kompartiyasining Sharq Turkistondagi Uyg'ur va boshqa turk musulmonlarining kishilik huquqiga daxli taruz qilganligini bildirgan. Tesla shirkati yaqinda taxminan 1 milliard 500 million Amerika dollarlik bit tangisini sotib olganligini jakarlagandan keyin raqamlik pulning qiymatining o'sishini keltirib chiqargan. Sijil mablag' sog'uvchilar bit tangis qazish orqali hosil bo'lgan karbon 4 oksid qo'yib berish miqdorini ayblagan. Qon qazish echish inkor qilib bo'lmaydigan muhit jinoyatchisi. Bu energiya sarfiyoti yuqori jarayon bo'lib, kompyuter orqali murakkab algoritm masalasini hal qilish bilan qamchi sodasini dalillab, hamda ularni raqamlik pul bilan mukofotlaydi ekan. Bit tangisining kishini andishiga soladigan taraflari bo'lsa, Barron haftalik jurnalidagi obzorning mablag' sog'uvchilarni astoydillik bilan qayta o'ylanishga, shundaqla axloq mablag' selish strategiyasida o'ylanishga chaqirgan. Barron haftalik jurnalidagi obzorda zo'r miqdordagi bit tangisining Xitoyning g'arbiy shimoli va sharq Turkistondan kelganligini, necha million Uyg'ur musulmonlari va boshqa turk millatlarini majburiy har xil tarbiyalash lagerlariga qamaganligi. Cambridge bit tangisining tok sarfiyoti ko'rsatkichiga asoslanganda 2020 yil aprel oyigacha Xitoy barliq bit tangisining 65% ni egallaganligini, buning ichida 36% Sharq Turkistonda ekanligini, arzon ko'mir bit tangisini qazadigan kompyuterlarni harakatlantirish uchun arzon energiya ekanligini, Sharq Turkistonning ko'mir boyligi mol bo'lib, jo'grafiyalik o'rnining bir qadar yiroqligi, ko'mirni arzon bahoda majburiy emgak orqali Xitoy o'lkalariga o'tkazganligi, Sharq Turkistondagi Uyg'ur va boshqa turk millatlariga qartilgan rahimsiz qilmishlarning natijasida ishlab chiqarilgan har qanday mahsulot tovarlarning yuqori axloq va nazorat qilib boshqarish xavfi olib kelganligi. Sonliq ma'lumotlarga qaraganda dunyodagi og'ir kishilik huquq dafsanchiligi bo'layotgan Sharq Turkistonda taxminan 20% yangi bit tangis qazilanganligini bildirib, hech kim bit tangisi bilan Sharq Turkistonning munosabatini o'ylab boqmaganligini, bit tangisining Sharq Turkiston bilan bo'lgan munosabatining soda, davlat va davlat mudofaa organlarining diqqatini qo'zg'aganligi, bu tarmoqlar Amerikaning fizikalik va raqamlik Xitoy mahsulotlariga tayinishni azaytish uchun tirishayotganligini, agar bu yuzlanish kuchaysa, Amerika Moliya ministrligi Sharq Turkistonda keng ko'lamli tijorat olib boradigan bit tangisi kon shirkatlariga jazo yurgizganligini, yer shari pul muomala organlarining bit tangisining Sharq Turkiston bilan bo'lgan aloqasini tadqiq qilganligini, shuning bilan maxfiy shifrning yana bir xavfi borligini ta'kidlagan. Tahlilchilar Bayden hukumatining bit tangisiga yaqindan diqqat qiladiganligini eskartgan. Sog'lomlikni badanning kasaldan saq bo'lishi deb tushunib olganda, sog'lomlik degan so'z o'z ichiga oladigan ma'nolar ifodalanmay qoladi va sog'lomlikni kichik bir ramkaga qo'yib qo'ygan bo'lamiz. Chunki tibbiy mutaxassislarning ta'kidlashicha, sog'lomlik fikr, hissiyot, badan va ruh qatorliq 4 narsaning tangpungliq ichida bo'lgan holatidir. Bu 4 narsa bir-biriga bog'lanishli bo'lib, fikriy sog'lomlik psixik sog'lomlikdan ayrilmaydi. Psixik sog'lomligi badan sog'lomligi bilan bog'lanishlidir. Bularning hammasi ruhiy sog'lomlikdan ayrilmaydi. Odamning barliq o'y xiyollari uning psixik holatidan mustasno emas. İnsonning psixik holati yaxshi turib, uning o'y xiyolining nachar bo'lishi mumkin emas. Ya'ni sizning kallangizdagi fikr xiyolingiz ijobiy bo'lgan holatda, sizning psixikingizning buzuq bo'lishi mumkin emas. Ijobiy o'y fikrlar badanga ta'sir qiladi va uni rohat his qilish, zehnining ochiqligi, harakatchanlik, ruhining suzukligi qatorliq har xil ijobiy holatlar bilan ifodalaydi. Mubodo badan salbiy o'y fikrlarni qabul qilganida, uni tushkunlik, o'rinliq, as tutanmaslik, irodasizlik, har xil og'riq, semizlik qatorliq holatlar bilan ifodalaydi. Shu aniqki kasallik bir ondila o'tirg'i chiqmaydi. O o'y fikr va psixikadagi salbiyliklar sababli badanga asta-asta yuklanib to'plangan og'ir bir harg'unlikdan kelib chiqqan holatdir. Biologik soat va uning roli. Biologik soat insonning ichki a'zolari orasidagi bioenergiyaning muntazam harakat qilib turishi deganlikdir. Biologik soat insonning ichki a'zolaridan bo'lgan 12 a'zo orasida 24 soat davomida aylanib turadi. Bu jarayonda mazkur 12 a'zo orasidagi bioenergiya faoliyatini oshiradi va har 2 soatda mushu 12 a'zoning biri eng mukammal vazifa ado qilish saviyasiga yetadi. Her 12 soatdan keyin har bir a'zo faoliyatchanligidan bo'shab, orom olish va keladigan 12 soatdan keyingi faoliyat uchun tayyorlanish davri kiradi. Masalan, jigarning bioenergiya faoliyati kech soat 1 dan 3 gacha bo'lgan aralıqda eng mukammal darajaga yetadi. Uning faoliyati kunduz soat 1 dan 3 gacha bo'lgan aralıqda eng to'van darajada bo'ladi. Mazkur 12 ichki a'zo o'pka, qalin uchay, oshqozon, tal, yurak, inchik uchay, do'saq, naslanish a'zosi, böbrek, ishki bezlar, o't va jigar qatorliqlardir. Tibbiy mutaxassislarning aytishicha, har bir odamning badanida biologik soat bor bo'lib, u badanning turli xizmatlarini radga soladi. Uyqumi shuning ichida. Akşam saat 11 dan kech soat 3 gacha qon eqimining ko'p qismi jigarda bo'ladi.
jigar bu vaqtda qon bilan to'lganlikdan uning hajmi cho'ngayib ketadi. Mana bu vaqt intayin muhim bir vaqt bo'lib, bu vaqtda jigar badandagi zaharni tozalaydi va qon, balg'am, sapra, savdodan iborat tabiiy xilitlarni ishlab chiqaradi. Badanda bir kun ichida to'plangan zahar 4 soat tozalanadi. Agar siz 4 soat ichida uxlamagan bo'lsangiz, jigar zahar tozalash xizmatini olib boramaydi. Tabiiy xilitlarni ishlab chiqarolmaydi. Chunki jigarning bu xizmatini olib berish uchun sizning uxlagan holatda bo'lishingiz shart. Agar siz kech soat 11 da uxlab, jigarning badandagi zaharni tozalash uchun 4 soat ozoda vaqt hozirlab bersangiz, bu orliqda zahar tal-to'kis tozalanib bo'ladi. Kech soat 12 da uxlasangiz, oldingizda 3 soat qolgan bo'ladi. Qancha kech uxlasangiz badaningizdagi zaharni tozalashga hech qanday vaqt qolmagan bo'ladi. Agar siz hayotingizni mushundaq davomlashtirib bersangiz, badaningizdagi zahar to'planib mengiveradi. Oldin bir kuni tuyuqsizla sizga nima bo'lganligini bilmayli qolasiz. Ammo shu chaqda siz bek kechikib qolgan bo'lasiz. Shunga burun yetib sahar turing. Payg'ambar alayhisalom mening ummatimga beriladigan barakat sahar vaqtiga belgilandi deb ko'rsatish orqali musulmonlarni oqshimi burun yetib hadisi sahar turishga tashabbus qilgan. Xabarlarimizni ko'ngilingizga rahmat. Ko'rishguncha omon bo'linglar. Xayr xo'sh, Allohga omonat.